Yaxshimisizmi? Aka, sotildimi? Qaytyapti? Qo'yib yuboramizmi Instagramga? 135 ming yurgan, ha. Anaqalik. Bu 150 talik bu. 120 talik. Yillari qanaqa? 2007. 2007. Краска si anaqa bor ekan, gaz bor ekan. Propan bor ekan. Kapotda краска bor. Kapot. Крыло da ko'rdik. Ha. Biz ham bir yil oldin oldik, benzin. Ha, tirikchilikda emassiz. O'zingizniki. O'zimniki. Ha. Benzinga qatnaydi. O'shanda bir yil oldin olganmiz. Narxi qanaqa, aka? Narxi o'zi Yumshoq qilib o'tiring. Ha. 17,5. 17,5, 12,5 mi? 17. 10, 17,5. Qolgan 17. Ha, 15 lachi, aka? 16 ming bilan kelsa, nimadir qilarsiz? O'zingiz gaplashib. Yo'q, bozorda ham 16 ming so'rashdi. Nima qilishdi? Bo'ldi, 16 ming plusi bor ekan. Nomeringiz ayting. 97lik. 97lik. 701. 701. 96. 96 66. 66. Yaxshiligi sotib oling. Rahmat. Rahmat.